Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli, barchalarga xayrli kech. Sog'misizlar, omonmisizlar, salomatmisizlar, tanijoninglar sog'mi, omonmi? Musofirda yurgan akalarim, opalarim, tengqurlarim, sizlarga ham assalomu alaykum. Hamisha Allohning panohida bo'linglar. Hurmatli YouTube ahli, hurmatli yaqinlarim, bilasizlarmi nima? Men gapni ochig'ini aytaman. Kecha qilmoqchi edim o'zi bu efirni, ayrim sabablarga ko'ra qila olmadim va bugun mana efir qilyapman. Hurmatli YouTube ahli, bugundan boshlab Botir Qodirovni mavzusini men yopdim, ya'ni Rahmatullo gapirib chiqadimi, boshqasi gapirib chiqadimi, haqiqatdan ham meni aralashishga hech qanaqa nimam yo'q ekan. Yemagan somsamga haqiqatdan pul to'lab, bir ikkita yaqin tanishlarim mana gapiryaptida. Senga nima, Nilu, shuncha gapirding, ha, shuncha gapirding, yemagan somsaga shuncha tuhmatlarni orttirding, ha, Botir Qodirov bunga iPhone telefonlar berdi konsertda. Botir Qodirov заказ qilib, заказчиlik qilib boshqalar qildi. Rustam qancha pul beryapti senga? Rustam u beryapti, Rustam bu beryapti. Rustam oshiqcha pul ishlatadigan bola emas, bu bir. И oshiqcha puli ko'chada qolgani yo'q, bu ikki. Uchinchisi, uchala qaror ham chiqib bo'ldi. Eng oxirgi oliy qaror, oliy sudni oliy qarori tugab bo'ldi va nihoyat yutib chiqdi. Botir Qodirov действительно Sheraka Rahmali Sherali Jo'rayevni o'g'li deb tasdiqini topib bo'ldi. Xudoga shukur. Va undan tashqari yana haqiqatdan ham bir inson qayta-qayta ta'kidlayapti shu gapni nimalarda, har bitta gapida. Menga qara, Nilu, Botir Qodirov ona sha'ni deyaptimi? Ona sha'ni uchun o'zi qo'lini qayerga uzatsa yetadigan bola. Har bir respublikada har bir tanishlari bor. И bo'lib ham Rahmatullo ochiqda yuribdi. Rahmatullo fohishadan olib fohishaga soldimi onasini, o'zi uchun o'zi so'rab olsin. Sizlar nima uchun aralashasizlar? Sizlar kimsizlar degani uchun haqiqatdan o'ylanib qarasam, yemagan somsaga pul to'layapman ekan. A shuning uchun ayol boshim bilan erkak kishi bilan shuncha tortishdimda, shuncha nima qildim. Hali bitta gap gapiruvdim. Haqiqatdan ham u javob qilgan ekan, ta'sir qilib ketdi menga gapi. Bilasizlarmi, qaysi gapi ta'sir qilib ketdi? Zona malikasi, sen menga gapiribsan manaqa debdi. Haqiqatdan ham zona malikasi bo'lganman. Men sizlarga zona malika bo'lishni xohlamayman, tilamayman. Men zo'r kunlarda o'tirganman. Zo'r o'tirganman. Javob beraman gapimga. Quloq bo'lmaganman. Kuniga 3 mahaldan operlarni oldiga chiqib явка bermaganman. Yangiliklarni aytmaganman. Ko'chada nimalar bo'lyapti, kim qayerda, kim nima ish qilyapti, явка bermaganman. Лохмачка bo'lmaganman. Hech qachon bo'lmaganman. Mana meni YouTube tarmoqlarida tanigan insonlar bo'lsa, men bilan shu to'rtta ходка mda kimlar o'tirgan bo'lsa, mana birontasi tanisam, Nilufar Sidikovani mana Семёрка da ham bo'lganman, и unikada ham Zangotada ham bo'lganman. Meni birontasi tanisa, и manu quloq, manu крыса yoki haligindaqa лохмачка bironta gap mendan bo'lmagan, bo'lmaydi Xudo xohlasa inshaalloh. Chunki men действительно лохмачка bo'lmaganman. Men zo'r kunlarda o'tirganman. Garchi orqamdan дачка kirmagan bo'lsa ham, дачка ga muhtoj bo'lmaganman. Nimaga? Men dangasa emasman. Dangasalikdan Xudo saqlasin. O'zimni ishim bilan, o'zimni mehnatim bilan o'zim anaqamni topib, xarid qilib yurganman. А так, men zo'r paytda o'tirganman. Qanaqa zo'r paytda? Hozir ham zo'r paytdir, bilmayman-u, lekin zo'r yashaganman, zo'r hayotda yashaganman. Men o'zimni anaqamni tilay olmayman-da sizlarga. Iloyim men ko'rgan kunlarni sizlar ham ko'ringlar deyolmayman. Mendan betar kunlarni ko'ringlar. Bu ham sizlarga kam, o'rgilib ketdi asallarim. Shuning uchun men mavzuni yopdim. Haqiqatdan yopyapman. Bu Botir Qodirovni nimasini oxirgi marta shu gapirib chiqishim haqiqatdan ham Rahmatullo Amina Xayriya fondidagi Rahmatullo, siz meni malika, zona malikasi debsiz. O'rgilib ketay. Men sizni zona malikasi bo'lishingizni xohlamayman. Siz mendan ham betar kunlarni ko'ring. Keyin yana nima debsiz? Da. Tan olish mardisha, asalim. Asalim deb siz aytyapman, Rahmatullo. Amina xayriya fondini admini Rahmatullo. Rahmat. Nima debsiz? Hali kuzlar keladi, farzandingiz og'riydi debsiz. Men sizni farzandlaringizga sog'lik tilayman, salomatlik tilayman. Siz qatorida, sizning farzandlaringiz qatorida men ham o'zimni farzandimga doim sog'lik, salomatlik tilayman. Nafaqat sizni farzandingiz, o'zimni farzandim. Barcha onalarimizni, barcha insonlarni, shu dunyoda tirik insonlar borki, barchalarini farzandlarini Allohim o'z panohida asrasin. Ikki dunyo saodatini ko'ringlar. To'rt muchasi sog' bo'lsin. Sizlarda ham shunday joninglar sog' bo'lsin. Men hech kimga yomonlik ravo ko'rmayman. Haligi Xurshid Rasulovda bitta qo'shig'i bor-u. Men hech kimni yomon demayman, yaxshilarni izlab charchadim. Haqiqatdan yaxshilarni izlab charchadim. Haqiqatdan ichingga ilondek do'st bo'lib kirib, dushman ishini qilib yurgan ayrim g'alamislardan charchadim. Ichimga do'st bo'lib kirib, dushmanni ishini qilib, meni ichimdagi sirimni olib boshqalarga yetkazib, boshqalar bo'lsa meni yuzimga o'tmishimni solib gapirgan g'alamislardan charchadim. Yuzimga o'tmishimni solgan g'alamislardan charchadim. Allohga shukr. Robbimga hamd va sanolar bo'lsin. Da, kim adashmaydi? Aytinglar, kim oppog'oy bu dunyoda? Kim gunoh yo'q bu dunyoda? Aytinglar, kim bu dunyoda adashmagan? Oq sut emgan banda borki, hamma yo'lda xato qiladi. O'tirgan joylarida, mana shu o'tirishim ham xato o'zi. Hamma xato qiladi. Xato qilmagan bandani o'zi yo'q. Bilasizlarmi nimaga? Bunday hozir bittasiga masalan bunday salom bersa, aligda ham qanaqadir bir xatosi bo'ladi, aligni ichida ham. Xullas, shunaqa gaplar. Hurmatli YouTube ahli, hurmatli meni yaqinlarimda, men bu nimam bilan mavzuni chetlatdim deganim bu YouTube'ni kimgadir berib yoki yoporaman deganim emas. Lekin yaxshi-yaxshi narsalar, xursandchilik narsalarni olib chiqaman, Xudo xohlasa, inshaalloh. Bilmayman. Men shu naqadan mavzudan chetlagim keldi. Haqiqatdan ko'pchiliklarning gaplari menga ta'sir qildi. Haqiqatdan ham. Shuning uchun esinglardan chiqmasin. Shu Timurdan, ana Ulug'bek Haytaliyevni Timur Raysh Timur taxallus ostidagi Timur Rayshodi gruppasidan chetladim. Boshqa va hokazolardan chetladim. Bugundan boshlab hamma gruppani, ya'ni qanaqa janjali gruppadan bugundan boshlab chetladim. Kirmayman. Mana kirmayman. Va'da kirmayman. Men kimlarga o'xshab palonim palon bo'lsin kirmayman, qaytib gruppaga demayman. Kirmayman javob. Janjal bor joyda kirmayman. Bo'ldi. Xudo xohlasa bundan buyog'iga yaxshi-yaxshi narsalarni olib chiqib, efirlar qilib, boshqa va hokazolar qilib, savol-javob, she'rlarimni, o'zimni she'rlarimni, o'zimni shu nimalarimni aytib o'tishim mumkin. Lekin gruppalarga kirib, birovlarni kamsitib chiqib olib, kaldan olib kalga solmayman. Haqiqatdan ham bunday o'ylab qarasam, menga kal nima qildi? Ya'ni Rahmatulloh menga nima qildi? Menga nima yomonlik qildi u? Menga yomonlik qilgan yo'q u. Mayli tuhmat qildi. Menga seks rasmlarini jo'natdi, nima bir narsalar jo'natdi deb tuhmat qildi. Mayli, unga ham Alloh bor. Allohim o'zi ko'rsatib qo'yar. Seni Xudoga soldim demayman. Allohim o'zi ko'rsatib qo'yaveradi. Tuhmatga tuhmat bilan o'zi yog'ilib kelaveradi ko'p narsa. O'zinglar ham bilasizlar, mana yaqinda iloyim yolg'on bo'lib chiqsin. Men xohlamayman Rahmatullohni farzandlar, nafaqat Rahmatullohni, boshqalarni qizlari hamchi ovoza bo'lib ketishini xohlamayman. Men alamimni bunday qilib olib chiqib, farzandni olib chiqib, bunday rasmini ko'rsatib, alamimni bolasidan olishni hech ham xohlamayman. Allohimga xush kelmaydi bu narsa. Ras alamini olyapsanmi? Farzandidan olmanglar, o'zidan olinglar. И keyin men mana hech narsa qilolmaysizlar. Men sizlardan qo'rqmayman, men Ollohdan qo'rqaman, bandasidan qo'rqmayman. Qo'rqadigan hech narsam qolmadi. Paloningni olib chiqaman, po'kingni olib chiqaman, yo'q. Haydamagan onamni haydadi dedinglar, yaqinda keyin ответ ini qilib qo'ydi, boshqa qildinglar. Menga qaranglar, xullas, shunaqa gaplar. Birovning ustidan kulmagin zinhor, o'zingni ustidan kuladiganlar bor, o'zingni ham ustingdan kuladiganlar bor deydiku. Ana shuning uchun efirimni oxirida nima demoqchiman? Yaxshilarga bering dunyoni, yaxshilar ham o'ynab kulsin. Yomonlikdan keting yiroqlab, yomonlikdan Alloh asrasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, ertaga inshaalloh vaqt topsam, jonli efirlarimda maza qilib savol javoblarga ko'milib unaqa qilamiz. To'g'ri, ayrim insonlar janjal bor joyda yaxshi ko'radi и so'kingan joylarni sevishadi. Yo'q, bugundan boshlab yig'ishtirdim men. Qarasam, tilim fahshga to'lib ketyapti. Shuning uchun og'zimni chayqagan holda, astag'firullohni ko'proq aytgan holda, urush janjallardan chetlagan holda, farzandimga ko'proq vaqtimni ajratib, uylarimni chiroyli qilib, uylarimga anaqa mehr berib va yaxshi insonlarga mehr berib yashashda davom etaman. Sizlar gapiraveringlar, men yashashda davom etaman. Hozircha shunaqa gaplarim meni yaqinlarim, meni mazza qilib kuzatadigan opalarim, bilaman, borsizlar. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Bittadan layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, o'z chiroyli fikringlarni qoldirib, yozib, kommentariyalarni chiroyli qilib yozib, bittadan layklarni bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Barchalarga yana bir bor xayrli kech. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hurmat bilan Irusha taxallusi ostidagi Nilufar Siddiqova. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha ta'zimdamaslar uchun.